Yarim kecha soat 12 dan keyin olingan распаковка. Bilasizlar, rosa ham shopping qilishni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham hamma ishlarimni qilib, tinchitib, bolajonlarimni uxlatib, mazza qilib распаковка qildim. Bu тапочка larni Milana bilan Safinaga заказ qilgandim. Cho'ta turishidan ko'zimga katta ko'rinuvdi. Kiydirib ko'rsam, faqat ko'rinish katta ekan, xolos, kiyib yurishibdi hozir. Ikkalasini 16 mingga oldim. Zo'ra. Bu fonachalarni ham Milana заказ qilgandi. 16 talik rasmlari ko'rsatadi. Bolaga o'rgatishga zo'r ekan. Hayvonlar, ovqat turlari, yana bir nimalarni rasmlari bor. Ikkalasini 14 mingga oldim. Buni просто magazin pagazinga chiqqanda, bolalarni батут ga olib chiqqanda olaman deb заказ qiluvdim, lekin rosa yoqdi. Sifati ham, cho'ntaklari ko'pligi ham zo'r ekan. 21 mingga oldim. O'zimizda necha pul shunaqalar? Bu tuflini kiyish rosa qulay ekan, уже kiyishni boshladim. Oyoqda qimmat ko'rinar ekan, lekin man salkam 50 mingga oldim. Xitoy bilan ishlash вообще mazada boru. Mani 100 dan ortiq o'quvchilarim уже onlayn shop ochishib, daromad yaxshiligidan tinmay duo qilishadi mani. Bu тапочка ni ham sezoni kelib qoldi, o'shaning uchun oldim 35 mingga. Bularga futbolka ham заказ qilib yubordim, 21 mingga keldi. Doim qizlarimni egizakdek qilib bir xil kiyintiraman deyman, hech o'xshamaydi. Xullas, shu ko'ylakchalarni oldim, asal ekan, 60 mingga ikkitasi keldi. Bu shim rosa yoqdi o'zimga, aynan shu rangini xohlagandim, 43 mingga oldim. O'zimizda shimlarni narxlari 100 mingdan tepaligini bilaman. Aniq narxini agar bilsanglar, yozib yuborsanglar, yaxshi bo'lardi. Siz ham shunaqa arzon narxlarda Xitoydan заказ qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentlarda 35 raqamini yozib qoldiring.